Futbolning oltin to'piga sazovor bo'lgan insonlar mana shunday nakleykalarda, oltin nakleykalarda o'z ramkalarini yaratishgan. Bu insonlar futbol tarixining yulduzlari. Bu insonlar O'zbekiston faxridor. Bu insonlar bu qarsaklarga, bu layklarga arziydi. Bu insonlar ish joyida bo'lsa ham bizning qalbimizdadir. Bizning yuragimizni titratgan, bizni futbol tarixida birinchi marta ilk bora Abduqodir Husanov. Bizga farqi yo'q. Biz muxlislar doim mana shunday azartda bo'lamiz. Bizga farqi yo'q. Endi bizga farqi yo'q. Kim qanday o'ynaydi, kim qanday kuladi, endi bizga farqi yo'q. Men to'pni sevaman, men futbolni sevaman. Men esa O'zbekistonni. Men Abduqodir Husanovman.